Обзор qilmayapsiz deb hamma obunachilarimizni bizning Instagram profilimizga yozishgandi. Endi yangi kelgan modellarni sizlar uchun birma-bir eng zo'r narxlarda qo'yib beramiz. Bizni kuzating, qani ketdik. O'zimizda brend bo'lgan Dior modellarimizni коробка документ eng zo'rlari, eng so'nggi modeldagilarni sizlar uchun ko'rishingiz mumkin. Ajoyib ranglari bor ushbu modellarimizni 110 000 so'mdan qilib beramiz. Obunachilarimiz uchun juda ham zo'r narx, 110 000 so'm. Xohlagan do'konlaringizdan so'rab ko'rishingiz mumkin. Aslo bu narxda sizlar uchun bermaydi. Louis Vuitton eng zo'r premium качество dagi коробка документ li modellarimizni ham sizlar uchun 140 000 so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Qanday narxlar, sizga ma'qulmi? Bunaqasini faqat siz Dior Plus'dan topishingiz mumkin.